Tayyorlanishi ham, yeyilishi ham oson bo'lgan achchiqqina bodringli salat tayyorlaymiz. Bodringlarni shu shaklda to'g'rab olamiz. Ustiga chesnok, ko'katlarni solamiz, yog', achchiq ajikadan solamiz, soya va ketidan esa tuz, chimdim shakar solib yaxshilab aralashtirib 15 daqiqaga mazalari bir-biriga o'tib olishi uchun ustini yopib xolodilnikka qo'yib qo'yamiz. Ustilariga kunjutlarni sepib mazza qilib ovqatlar bilan yeb olamiz. Albatta tayyorlab ko'ringlar, sizlarga ham yoqishi aniq. Like bosishni unutmanglar.